Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurash boshqarmasi xodimlari tomonidan Kosonsoy tumanida o'tkazilgan "Xavfsiz va sog'lom yurt" tezkor profilaktik tadbirlar davomida kriptoaktivlar bilan noqonuniy shug'ullangan shaxs fosh etildi. Ma'lum bo'lishicha, Namangan shahri Obi Hayot mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan fuqaro Binance va Bitgate birja platformalari orqali kriptoaktivlar aylanmasi bilan tegishli litsenziya hujjatlarini rasmiylashtirmasdan faoliyat yuritib, 250 million so'mdan ortiq mablag'ni noqonuniy ravishda aylantirib kelgan. Tezkor tadbirlar natijasida uning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yilib, Redmi Note 11 telefon apparati ashyoviy dalil tariqasida olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278 prim 8 moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, unutmang, kriptoaktivlar bilan faoliyat yuritish faqat qonun doirasida, tegishli litsenziya asosida amalga oshirilishi shart. Qonunni bilmaslik sizni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Noqonuniy harakat bu jinoyat, jazo esa muqarrar.